Hammaga assalomu alaykum. Koreyadan keyingi partiya tovarlar O'zbekiston, Toshkentga yetib keldi. Bizaga demakimizga ko'pchilik kutayotgan tovarlar, Nexia bir orqa stol faralari Toshkentga yetib keldi. Fara hammasi 100% original, GM склад dan olib chiqqanmiz. Toshkentga olib kirishdan oldin shu sohadagi ancha yillik опыт i bor odamlardan so'radik. Tovar hammasi 100% original. Daewoo Leganza rul ham olib kelganmiz. Bu hammasi original, Koreyadan olib kelingan. Hamma kodlari mana joyida, GM склад ni etiketkalari. Tovarlarni hammasiga garantiya beramiz, 100% original tovar. Tovarlarni doniga ham, оптом ham sotib olishinglar mumkin. Hozirgi paytda o'zimizni fototexnikalar ham kelgan: Sony 16ga 35 millimetr, Canon 24ga 105 millimetr. Stomatologlar uchun 105 millimetr obyektivimiz ham yetib kelgan, holati ideal, hech qanaqa ayb yo'q. Canon R bodyimiz ham bor, hozir hammasini ochib ko'rsatamiz. Bu yoqda kosmetikalar bor. Kimga kosmetika kerak bo'lsa, katta partiyada olib kelib beramiz Koreyadan. Kimga nima tovar kerak bo'lsa, Demet Uzga aloqaga chiqaverasizlar. Hamma tovarlar 100% original, Daewoo GM склад dan olib chiqilingan. Mana, hamma korobkasida kodi bor.